Assalomu alaykum, Miss Taksi. Assalomu alaykum. Miss Taksiga xush kelibsiz. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Bugun tug'ilgan kuningiz ekan? Qayerdan bildingiz? Biz bilamiz-da. Sizga ozgina Miss Taksi tomonidan hadiyamiz bor edi. Qanaqa ekan? Eshiting. Assalomu alaykum onajonim, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Mani sog'inib charchamayapsizmi? Bugun tug'ilgan kunlaringiz ekan. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Doimo baxtimga sog' salomat bo'lib yuring. Tez kunlarda ko'rishni Allohimdan duo qilib so'rashni so'rayman. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Miss Taxi kompaniyamiz nomidan mana bu gullarni sizga taqdim qilamiz. Tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Mana manzilingizga yetib keldingiz. Rahmat kattakon Miss Taksi uchun. Shunaqa yoqimli bo'lgan sovg'alar uchun ham rahmat, kutilmagan. Sog' bo'ling. Yaxshi ishlanglar. Sog' Charchamanglar. bo'ling. I love you deb qo'ysak bo'ladi endi. Tugadimi?